Assalomu alaykum. Siz Uznetix kanaldasiz. Ushbu videoda siz O'zbekiston sharoitida internet orqali qanday qilib onlayn kredit rasmiylashtirish haqida bilib olasiz. Demak, boshladik. Onlayn mikrokreditlarning rasmiylashtirib berish qulayligiga bu masalan, pulni bankka murojaat qilgandan keyin bir necha daqiqa ichida olish mumkin. Shuningdek, nisbatan yuqori foiz stavkalari bilan ajralib turadi. Ular yiliga o'rtacha 27% ni tashkil qiladi, lekin 50% gacha yetishi mumkin. Onlayn kreditni rasmiylashtirishingizdan oldin eng avvalo e'tiboringizni qaratishingiz kerak bo'lgan qismlar bilan tanishib oling. Asosiy talablarga javob berishingizni tekshiring. Birinchisi, yosh 22 yoshdan 58 yoshgacha. Turli banklar uchun bu chegara biroz farq qilishi mumkin. Ikkinchisi, O'zbekiston fuqaroligining mavjudligi. Uchinchisi, doimiy rasmiy ish joyi. Qarz turiga qarab kamida 6-12 oylik uzluksiz ish tajribasi. To'rtinchisi, rasmiy ish haqqining eng kam miqdori 500 ming so'mni tashkil etishi zarur. Beshinchisi, agar sizda kredit tarixingiz bo'lsa, ya'ni avval ham banklardan kredit olgan bo'lsangiz, unda kechiktirilgan to'lovlar bo'lmasligi kerak. O'z shaxsiy kredit tarixingizni bilib oling. Kredit tarixingizni bilish uchun esa kredit ma'lumotlari byurosiga murojaat qilib ko'ring. Hisobotni yiliga bir marta bepul, cheksiz yoki ko'p marta esa to'lov asosida infokredit.uz veb-saytida, shuningdek DPI orqali bilib olishingiz mumkin. Ijobiy sanalgan kredit tarixini yarating. U qanchalik katta, ya'ni ko'p miqdorda bo'lsa va kreditlar qanchalik muvaffaqiyatli yopilsa, bank qarz oluvchi haqida ko'proq ma'lumot olishi va uning to'lov qobiliyatini to'g'ri baholashi mumkin. To'lov qobiliyatingizni baholang. Sizga kreditlar unchalik ko'p emasdek tuyulishi mumkin va yangi to'lov juda qulay. Ammo bank siz kafil bo'lgan barcha qarzlarni, shu jumladan majburiyatlarni hisobga oladi. Kreditdagi yukingizni yengillashtirish uchun o'zingizni moliyaviy jihatdan qulay his qilishingiz juda muhimdir. Yangi kredit olish uchun ariza berishdan oldin moliyaviy imkoniyatingizni tahlil qiling. Shuningdek, siz kredit yukini kamaytirishga harakat qilishingiz mumkin. Ya'ni yangisini olishdan oldin mavjud kreditlar bo'yicha joriy qarzlarni iloji boricha yopishingiz mumkin. Olmoqchi bo'lgan kreditingiz miqdorini aniqlashtirib oling. Ba'zida so'ralgan miqdor juda yuqori bo'ladi. Agar kredit muddati oshirilsa va to'lov minimal darajaga tushirilsa ham, u sizning daromadingizdan oshib ketishi mumkin. Bunday holda bank kichikroq miqdorni tasdiqlaydi yoki kreditni rad etadi. Arizada oylik to'lov sizning daromadingizning 50% dan oshmaydigan kredit miqdorini ko'rsating. Agar siz tekshirishingiz mumkin bo'lgan qo'shimcha daromadingiz bo'lsa, bu albatta hisobga olinadi. Anketani to'g'ri to'ldiring. Daromad, faoliyat sohasi va ish tajribasi haqida faqat to'g'ri ma'lumotlarni ko'rsating. Bank uning to'g'riligini tekshirish va zarur hollarda amaldagi qonunchilikka muvofiq tashqi ma'lumotlar manbalaridan qo'shimcha ma'lumotlarni so'rash huquqiga ega. Agarda sizga qarz berish rad etilgan bo'lsa ham, bu abadiy davom etadi degani emas. Yuqorida biz ta'kidlab o'tgan minimal talablar bajarilganiga ishonchingiz komil bo'lsa, 30 kundan keyin qayta murojaat qilishingiz mumkin. Shartnomani diqqat bilan o'qib chiqing. Bank arizani ma'qullagandan so'ng foydalanuvchi shartnoma shartlarini qabul qiladi. Shartnomani esa diqqat bilan o'qish va to'liq o'rganib chiqish kerak. Shartnoma mavzusiga, kreditning to'liq qiymatiga, ya'ni summasiga, to'lov shartlariga, tomonlarning huquq va majburiyatlariga, pulni qaytarish tartibiga, tomonlarning mulkiy javobgarligiga va nizolarni hal qilish tartibiga e'tibor bering. Endi esa asosiy qismiga o'tsak, barchangizda savol tug'ilgan bo'lishi tabiiy. Xo'sh, qayerdan va qanday qilib onlayn kredit olish kerak? Kredit olish maqsadida ariza berish uchun bankning Android, Apple yokida boshqa devayslaringiz uchun moslashtirilgan ilovalarni yuklab olishingiz kerak. Qaysi sizga ko'proq mos kelishini shu ilova orqali belgilaysiz. Kredit turi, foiz stavkasi, summasi va boshqalar. Va keyin o'sha bankning mijoziga aylanishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'zingiz uchun hisob raqami ochasiz va kredit uchun ariza berasiz. Agar xohlasangiz, kreditni muddatidan oldin to'lashingiz mumkin. Agar shunday imkoniyat bo'lsa, muddatidan oldin qisman to'langan taqdirda foizlar faqat asosiy qarzning qolgan qismiga hisoblanib chiqiladi va bu sizga foiz to'lovlarini
kamaytirishga yordam beradi. O'ylaymizki, ushbu videomiz sizlarga foydali bo'ldi. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing. Agar siz investitsiya haqida qiziqsangiz hamda O'zbekiston va dunyo investitsiyasi haqida ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlasangiz, bizning kanalimizga obuna bo'ling. Biz doim investitsiya va ekonomika haqida videolar chiqaramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha